Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala khayri halkihi Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuh. Aziz ve muhterem din kardeşlerimiz, ata-analar, aka-ukalar, apa-singillar, aziz farzandlar, barchalaringizni kirib kelayotgan ulug' qutlug' bayramimiz Eidul Adha Qurbon bayrami bilan chin qalbdan tabrik etishga ijozat bergaysiz. Alloh subhanahu va taolo bu bayramni barcha mu'min musulmon bandalari qatori siz bilan bizga ham oila a'zolarimizga ham qavmi qarindosh, yori do'st, birodarlar, el yurtga barchamizga qutlug' aylasin, muborak aylasin. Bu bayram barchamizga iymon, e'tiqod, taqvo, ibodat, xayr, barakaga sababchi bo'ladigan bayramlarimizdan bo'lishini nasib etsin. Albatta har yili Qurbon bayramini, Eidul Azhoni nishonlar ekanmiz. Barcha mu'min musulmonlar hammamiz Alloh subhanahu va taoloning yo'lida har bir narsani qurbon qilishga tayyor turganimizni izhor qilamiz. Bu bayramning asosida Allohning buyuk payg'ambari, anbiyolarning otasi Ibrohim alayhissalom ulug' yoshlarga yetganida ko'rgan farzandlari Ismoil alayhissalomni qurbonlikka so'yish borasidagi ilohiy farmonni olganlari va o'sha farmonni tatbiq qilishga harakat qilib jigar go'shalari Ismoil alayhissalomni yonboshlab yotqizib bo'yinlariga pichoq tortishga o'zlari demak harakat qilganlari asos turadi. Ushbu insoniyat tarixidagi nodir qissada payg'ambar alayhisolatu vassalom ulug' yoshga yetganlarida ko'rgan tilab olgan farzandlarini qurbonlik qilishga tayyor ekanliklarini izhori bilan birga qurbonlik bo'layotgan Ismoil alayhissalomning otajon sizga nima amr qilinsa shuni qiling, mani inshaalloh sabr qiluvchilardan topasiz degan mavquflari o'zlarining tutishlari ham demak namoyon bo'ladi. Ota o'z bolasini qurbonlik qilishga tayyor turganligi, bola esa qurbon bo'lishga tayyor turganligi ibrat, nasihat ma'nosida qayta-qayta Qur'oniy qissa olarak mu'min musulmonlarni yodiga solinadi. Bu bayram ana shunday qilinadigan Ismoil alayhissalomni o'rinlariga Alloh taolo fido qilgan buyuk qo'shqorni so'yish ramzi sifatida Allohga qurbonlik uchun atalgan halol pok hayvonlarni so'yib go'shtini beva bechoralar, qavmi qarindosh, qo'ni qo'shinlarga tarqatish, xayri ehson qilish, o'zlari ham manfaatlanish ma'nolari ifoda etadi. Ana bu bayram yaxshilik bayrami, xayr baraka bayrami, xayr ehson bayrami ekanligi ana shundan ko'rinadi. Shuning uchun bu bayramni shodu xurramlik bilan, quvonch va surur bilan kutib olish bilan birga boshqalarga ham, xususan shu muhtoj toifadagi kishilarga shodu xurramlik baxsh etadigan, quvonch, baxt, saodat baxsh etadigan amallarni qilish islom olamida keng tarzda olib boriladi. Mana ikki ulug' bayramimizdan biri bo'lmuş qurbonlik bayrami ana shunday buyuk ma'nolarni Allohning yo'lida qurbonlik qilishga tayyorlik va bu qurbonlik
avvalo o'zimiz uchun, qavmi qarindoshlar uchun, o'zimizni birodarlarimiz, insoniyat uchun yaxshilik qilish ifodasi ekanini demak ramzi sifatida yuzaga chiqadi. Alhamdulillah, bu qurbon bayramigacha bo'lgan muddatda Alloh taolo siz bilan bizga ko'pgina ne'matlardan quvonchli lahzalarni ato qildi. Ko'plab siz bilan bizga o'zining rahmati nozil bo'lishi, barakoti nozil bo'lishiga oid quvonchli onlarni, soatlarni, kunlarni, haftalarni yashashga Alloh taolo nasib etdi. Ana kirib kelayotgan Qurbon bayramini, Eid al-Azhoni ana shunday quvonch bilan kutib olishimiz kerak. Mana shu kunlar kunduz kunlarining eng ulug' kunlari ekanligi, xususan Arafa kuni, Hayit kunlari yilning kunduzlari ichidagi eng ulug' kunlar ekanligini bilishimiz, bu kunlarda Allohning zikri, ibodat, xayr-ihson, yaxshilik amallar qilish g'oyatda katta ajr va savoblarga sabab bo'lishini bilishimiz kerak. Ana o'sha ishlarni qilib, kishilarning qalbiga surur bag'ishlash ma'nosidagi xizmatlarda bo'lishimiz kerak bo'ladi. Bemorlarni holidan xabar olish, muhtojlarni holidan xabar olish, yaqin kishilarni ziyorati, xususan duogoy ulug' yoshdagi kishilarni ziyoratini qilish, bolalar, kichik insonlarimizga quvonch baxsh etadigan xayr-ihson ishlarini, yaxshiliklarni qilishimiz kabi ishlar albatta Hayit bayramni demak bir ramzi hisoblanadi. Doimo aytganimizdek, bizning bayramimiz yeb-ichish yoki moddiy narsalarga rujuq qo'yish ma'nosidagina emas, balki bizi bayramimizning asosiy nuqtasi ibodat. Bayram kechasida ibodatda bo'lish, duolarda bo'lish, bayram kunida ham ana hattoki og'zini ochmasdan namozga borish bizning bayramlarimizning asosiy nuqtasi o'sha hayit namozlari hisoblanadi. Ruhiy, ma'naviy bayram hisoblanadi. Mazkur bayramlarga borganda yaxshi yangi kiyimlarni kiyish, boricha ozoda kiyimlarni kiyish, Allohni zikrini qilib takbirlar aytish, qaytishda ham shu ishlarni qilish. Ana qaytib kelgandan keyin qurbonlik qilganlar, agar o'sha o'zlari qilgan qurbonlikni go'shti bilan og'iz ochsalar yaxshi bo'ladi. Shu narsalar demak kitoblarimizda ko'rsatilgan. Ana qurbonliklardan haligi aytganimizdek kishilarga ulashib berish ma'nolari hammasi yaxshilik, xayr barakaga sabab bo'ladigan ishlardandir. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, bu ulug' bayramda o'zimiz xohlagancha turli tuman ishlarni qilish bilan emas, balki shariatimizda ko'rsatilgan, kitoblarimizda bitib qo'yilgan mo'min musulmonlar ilmiy asosda qilayotgan tarzda bayram qilishimiz siz bilan bizga ajr, savobga, xayr barakaga sabab bo'ladigan ishlardan bo'ladi. Yana bir bor sizlarni barchangizni Qurbon hayiti bilan chin qalbdan tabriklayman. Alloh taolo bu bayramni barchamiz uchun barakotli bo'lishini, xayrli bo'lishini, yaxshiliklarga sabab bo'lishini, quvonch ulashadigan bayram bo'lishini nasib etsin. Siz bilan biz ojiz bandalarni barchalarimizni bunga o'xshash quvonchli bayramlarga qayta-qayta erishishimizni va ko'pchilik bo'lib xursandchilik bilan bu bayramlarni kutib kuzatishimizni nasib etsin. Azizlar, yana bir bor barchangizni chin qalbdan quvonch bilan mo'min musulmon bandalarini ikki ulug' bayramlaridan biri bo'lmuş Eid al-Azha qurbonlik bayrami bilan tabrik qilishga ijozat bergaysiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.